assalomu alaykum hurmatli talabalar hozirgi mavzuyimiz birinchi amaliy mashg'ulot bo'lib tabiiy tolalarni dastlabki ishlash texnologiyasi ta'lim yo'nalishi talabalari uchun mo'ljallangan mavzu uch d o'lchamli ishchi fazo va uning interfeysi ko'rinishlar va yaqqol tasvirlar jismni vizual kuzatish va fazoda harakatlantirish mavzusini sizlar bilan hozir ko'rib chiqamiz mashg'ulot rejasi quyidagicha tuzilgan birinchi uch d o'lchamli ishchi faza va uning interfeysini o'zlashtiramiz va interfeysni elementlarini qanday qilib sozlash kerakligini sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz ikkinchi ko'rinishlar va yaqqol tasvirlar bunda asosan bizga ma'lum mashina sozlik chizmachiligida oltita ko'rinish bor va e, yaqqol tasvirda to'g'ri burchakli izometriya bunda avtokat dasturida to'rtta yaqqol tasvirni tasvirlash berilgan uchinchi jismni vizual kuzatish va fazoda harakatlantirish jarayonini o'zlashtiramiz o'zlashtiramizc uchta o'lchamli ishchi faza va uning interfeysi foydalanuvchi uch d o'lchamli fazoda turli jismlarning modellarini yasash va ularni tahrirlash uchun avtokat dasturining ikki ishchi fazolarining biridan keng foydalanish imkoniyatiga ega bo'ladi agar siz классический avtokat ishchi fazosida uch d o'lchamli obyektlarni yasamoqchi bo'lsangiz u holda uning interfeys elementlarini sozlab olishingiz zarur bo'ladi agar 3D modelirованиa ishchi fazasida ishlamoqchi işte bo'lsangiz u holda uning interfeysini sozlash zarur bo'lmaydi chunki uning interfeysida 2 d o'lchamli chizmalarni chizish va 3 d o'lchamli jismlarni modellarini yasash uchun barcha imkoniyatlar yaratilgan faqat obyektlarni bog'lash asboblar paneli mavjud emas mazkur paneldagi buyruqlardan foydalanish zarur bo'lsa u holda klaviaturadagi control plus sichqonchani o'ng tugmasi bosilsa barcha obyektlarni bog'lash buyruqlarining ro'yxati ekranda ochiladi ushbu ro'yxatdan kerakli buyruq lm yordamida kiritiladi hurmatli talabalar hozir biz avtokad ikki ming o'n dasturini классический avtokad interfeysini sozlab oldik bizga bu yerda kerakmas bo'lgan asboblar panellari ham mavjud ularni biz sizlar bilan Avvalgi mashg'ulotlarimizda qanday qilib sozlashni ko'rib yani edik. Bugun yana bir marta qaytarib chiqamiz. Demak, ikkita o'lchamli tizmalarni chizish uchun bizga birinchi navbatda risovaniya, mana shu asboblar paneli kerak. Ikkinchi, standartnaya asboblar paneli kerak. Uchinchi, svoystva asboblar paneli kerak. To'rtinchi redaktirovaniya asboblar paneli kerak beshinchi razmeri hozir bu yerda u mavjud emas va oltinchi объектная privyazka объектная privyazkani o'rnatish shart emas uni o'rnatish uchun demak biz qolgan asboblar panelini qanday qilib o'rnatsak uni ham o'sha usulda o'rnatib olsak bo'ladi endi ortiqchalarni o'chirib tashlaymiz bu yerdan mana shu asboblar panelini ko'rib turibsizlar demak buni nomi глaдкая сеть deyapti bizga kerak emas buni o'chirib tashlaymiz hop mana bu yerda управление рабочим пространством asboblar panelini o'chirib tashlaymiz bu yoqqaoib turib mana shu knopkani bossak yopiladi chunki bizda interfeysni mana shu ostki elementida bu mavjud mana knopkani bosib istalgan asboblar paneliga o'tishimiz mumkin ya'ni ishchi fa'zolariga qatlamlar tuzish asboblar panelini o'chirib tashlaymiz buni ham o'chirib tashladik buni ham o'chiramiz mana bu asboblar panelini ham o'chirib tashlaymiz endi interfeysni elementlarini sozlash uchun biz demak qolgan asboblar panelini o'rnatib olamiz buning uchun menyular qatoridan servis bo'limi ochiladi uni ochilgan ro'yxatidan panel инструментов tanlanadi m yordamda belgilayman chiqadi belgilayman bu yerdan biz razmeri tanlab olamiz mana razmer размер mana bu yerga qo'yib qo'ydi hozir buni sozlab qo'yaman man mana shunday vaziyatda ustiga qo'yib yubordi buni olib o'ng tomonga qo'yamiz chap tomonga qo'yamiz vertikal holatda mana raзмерni o'ng tomonga qo'yamiz свойсva asboblar panelini yuqoriga qo'ydik sal yuqoriroq joylashtiramiz endi qolgan asboblar panelini qo'yamiz hozir bizda ikkid o'lchamli chizmalar chizish uchun eng zarur bo'lgan asboblar panellari o'rnatildi bu yerda beshtasi agar oltinchisi bizga kerak bo'lsa biz buni juda oson yuklaymiz buyruqlarni buning uchun klaviaturadagi control tugma bosib turilgan holda sichqonchani o'n tugmasini bosamiz mana ko'rib turibsizlar ro'yxat chiqdi obyektlarni bog'laydi bu istagan buyruqni shu yerdan tanlab olishimiz mumkin bo'ladi yopish uchun sichqonchani chap tugmani bir marta bossangiz yopiladi Şimdi biz de uçlu ölçemli cisimlerini modellerleştiriş için kuyudaki asbaplar panellerini oranatıp alışımız zarur olaydı. Birinci vid, ikinci vizual ne stili, üçüncü model yerine, törtüncü arbita, beşinci PSK, Polizotilski Sistema Koordinat ve altıncısı redaktirovanie tela. Mana şu altı ta asbablar panelini biz o'rnatib olamiz. Bunun uchun yana menyular qatoridan servis bölümü ochiladi. Paneli instrumentovdan bu yerda buni bitta kamchiligi ki bir, bir martadan o'rnatishga to'g'ri keladi. Birinchi vitni olamiz. Mana yukladim, mana vit asboblar paneli. 6 ta ko'rinishni beradi va to'rt xil Törtte tamamından korunuştaki doğru burçaklı izometriyanı kursa kursatadı. Şimdi yani kengi asbabla panelini oranatamız. Onun için yana servisini basamız. Panel instrumentı, AutoCAD. Bu yerden vizual ne stili tanlanadı. Tanladık. Bana kurup durmuşlar. Vizual istili. keyingi asboblar panelini mana shu yerdan ham tanlasa bo'ladi buning uchun o'n tugma bosiladi kursorni biror bir tugmani ustiga qo'yib turib o'n tugmani bossak ro'yxat ochiladi mana ro'yxat ochildi mana ko'rib turibsizlar har bitta belgilaganimizga bayroqcha qo'yyapti avtoa dasturi endi yani keyingisi bizada bo'ladi моделирование mana tanladim моделирование ni mana bu yerga qo'yib yubordi mana модеирование asboblar paneli keyingisi yana xuddi hozirgidek belgilaymiz sichqonchani o'ng tugmasini bosaman ochildi ro'yxat ro'yxatdan orbita tanlanadi tanladik mana orbitani mana bu yerga qo'yib qo'ydim mana hozir ko'rsataman endi bir narsaga e'tibor berish kerak orbita bo'limi mana bu birinchi ikkinchi uchinchisidan iborat qolganlarini man o'rnashtirib qo'yganman o'zim bu sizda chiqmaydi keyingisi yana biror bir buyrugni ustiga qo'yib turib kursorni o'n tugmani bosamiz undan so'ng bu yerdan biz psk tanlaymiz mana пользовательския sistema koordinat hozirgi vaziyatda bizda buni mana bu yerga qo'yib qo'ydi hozir man bu yerga qo'yib turaman foydalanuvchining koordinatalar tizimi oltinchisi редактировани tela. demak masalan biror bir buyruq tugmani ustiga qo'yib turamiz sichqoncha e, kursorni va o'ng tugmani bosamiz ro'yxatdan редактирование tela tanlanadi mana tanlab oldik mana shu 6 ta asboblar paneli bizga zarur bo'ladi birinchi demak bu yerda vid, ikkinchisi визуальные стили uchinchisi орбита, to'rtinchisi пользовательская система координат va oxirgi oltinchisi редактирование тела bu yerda моделирование asboblar панели joylashib turibdi endi bularni o'rnini biz chizma maydonini ochish maqsadida bularni joylashtirib olamiz hozir masalan mana mana bu стандартный buni bu yoqqa tortaman chap tomonga mana qo'yib oldim bu panelni ham sichqonchani chap tugmasini bosib turgan holda harakatlantirasiz mana видni qo'ydim bu yerga mana bu yerga keyingi asboblar panelini o'rgana o'rnatdim redaktirovaniya телаn olamiz bu yerga qo'yamiz mana vertikal holatda mana yoniga tushdi hop buni yuqoriroqga qo'yib qo'yaman mana shu yerlarga chizma maydonida bemalol ishlash uchun endi bu bizda mana bu yerga sig'adi shu yerga o'rnataman chichqonchani chap tugmasini bosib turib olib vertikal holatda olib kelib qo'yaman mana hozir biz классический avtokatning interfeysini ikki d o'lchamli chizmalarni chizish va uch d o'lchamli jismlarni modellarini yasash uchun barcha kerakli asboblar panelini o'rnatib oldik mana endi keyingi bosqichda biz sizlar bilan hozir 3D modellirovaniya ishchi fazosiga o'tamiz uning uchun kursorni mana shu uchburchakni bosgan holda bosib bu yerdan 2 два д рисовани bu kerak emas bizga 3D modellirovaniya yuklaymiz yoki bo'lmasam рабочия пространство начальной nastroyki mana shuni yuklashimiz mumkin bo'ladi bizda ikkita ishchi fazalar yana bu yerda qo'shimcha ikkita ishchi fazalar mavjud bu yerda mana ko'rib turibsizlarki hozirgi vaziyatda классическiy avtokad faollashtirib qo'yilgan biz buni saqlab qo'yishimiz mumkin sozlaganimizdan keyin qanday qilib saqlanadi buning uchun сохранит текущия как bosamiz bosganimizdan keyin bu yerda nom beramiz masalan mening fazoyim mana sozlashtirib oldim nom berdim sохranit tugmani bosamiz mana ko'rib turibsizlarki mana mening fazoyim nomi bilan bu hozir biza o'rnatib qo'ygan interfeys elementlari saqlandi yani endi mana shu tugmani bosib turib uni ro'yxatini ochib bu yerdan рабочие пространство начальный насtройкиni bosamiz mana bosdik yani endi biroz sabr qilib kutib turish kerak bo'ladi sichqonchani knopkalarini bosmasdan bu yuklanadi fazo mana yuklandi ko'rib turibsizlarki bu uch d o'lchamli fazoda jismlarni yasash uchun mo'ljallangan ishchi faza bo'lib demak birinchi hozir bu lenta shaklida joylashgan mana lenta shaklida birinchi главная bo'limida turibdi главная bo'limi моделирования сеть редактирования рисования ikkid редактирование сечение вид подбъе слои свойства утилите буфер обмена kabi asboblar panellaridan iborat bo'lib bularni ichiga buyruq tugmalari o'rnatilgan endi bundan tashqari mana bu yuqori qismida agar e'tibor bersanglar bu yerda bu bo'limlar masalan mana сетевой моделирование bo'limini lm yordamida yuklab o'taman mana bu yerda primitivi set redaktirovaniy сети preobrazovat set va hokazo asboblar paneli joylashgan mana demak vizualizatsiya vstavka annotatsiya parametrizatsiya vid управление вывод kabi bo'limlardan iborat endi bu yerda ko'rib turibsizlar bular hammasi bo'limlar deb yuritiladi bizga классический avtokardagi menyular qatori bu yerda mavjud emas lekin uni bu yerga o'rnatsa bo'ladi uning uchun kursorni mana shu yerga qo'yib turib demak uchburchakni bosamiz mana bosdim ro'yxat ochildi bu yerdan показать строку menyuni bossak mana ko'rib turibsizlarki boyagi ikkida o'lchamli chizmalarni chizish jarayonidagi классический avtokatdagi menyular qatori hosil bo'ladi mana esinglarda bor bo'lsa mana shu ochgandik mana kerakli asboblar panelini bu yerdan ochib yana qo'shimcha o'rnatib olishingiz mumkin bo'ladi mana bu bizda hozir три d моделирование asboblar panelini ishchi ya'ni ishchi fazasi mana shulardan foydalangan holda biz sizlar bilan uch d ikki d o'lchamli chizmalarni chizish va uch d o'lchamli obyektlarni yasashda foydalanamiz endi bu yerda ko'rib turibsizlar yonida bir qancha vkladkalardan e, iborat bo'lyapti bularni yopib qo'yish mumkin mana o'ng tomondan ishchi fazoni nima qilib qo'ydim kengaytirib mana bu mana hurmatli talabalar hozir biz mana ishchi fazoni yaratib oldik mana hozir sizlar bilan рабочий прост начальный насtroyкиda turibmiz ya'ni bu yerda ikki d o'lchamli chizmalarni chizish va uch d o'lchamli jismlarni modellarini yasash uchun yaratilgan ishchi fazo hozir man bitta obyekt chizib olaman buning uchun ko'pburchak buyrug'ini yukladim yuklaganimdan keyin chizma maydonini ixtiyoriy qismida Netçi burçak çizişimi kırttım. Mesela oğazı 5 burçak duvattım. Onu 5 kırttım. Enter tıkmağımı bastım. Markazını belirledim. Enter tıkmağımı bastım ve radius 50 kırttım ve enter tıkmağımı bastım. Bana muntazam 5 burçak hasıl buldu. Bu hazır. Üstüden görünüş. Sizler bilen biz. Demek ko'rinishlar va yaqqol tasvirlar hamda jismni vizual kuzatish va fazoda harakatlantirish mavzusini hozir o'zlashtiramiz shu oddiy bitta detal misolida buning uchun vid asboblar paneliga e'tibor berasizlar buni ikkita bo'limi bor birinchi oski bo'limini ochamiz ochdim bu yerda mana vid видер turibdi снизу, слева, справа, спереди, сзади. видснизуслева справаya'ni oltita ko'rinishlar berilgan endi to'rt xil holatda изometriyani biz tasvirlab olishimiz mumkin hozirgi vaziyatda северо восток изометriaga o'taman s v северо восток изомтae belgiladim мана. изомetriyaga o'tdim mana ko'rib turibsizlar координата x chapga y, o'ngga z, yuqoriga qarab yo'nalyapti endi buni man uch d o'lchamli obyektga aylantirib olaman hozir bu muntazam beshburchak bizda tekislik shaklida turibdi uning uchun mana bu выдаvit siqish buyrug'idan foydalanaman burug'ni yukladim obyekt tanlayman enter tugmani bosaman balandlik kiritaman misol uchun balandligini ellik kiritdim mana enter tugmani bosdim mana muntazam beshburchak hosil bo'ldi endi mana shu beshburchakni oltita ko'rinishda vizual kuzatgan holda tasvirini ko'rib chiqamiz mana hozir bizda bu rangi ikkid karkasda turibdi belgilayman ikkida karkas bittalab o'rganib chiqish kerak bo'ladi faol hozir ikkida karkas mana uchta karkasga o'tdik unda ham bir xil hech qanday o'zgarish bo'lmadi endi ro'yxatni ochib bu yerdan uchd скрытыйga otama o'taman mana o'tdim ko'rib turibsizlarki prizmani demak orqa qirralari ko'rinmayotibdi mana endi keyingisiga o'taman концептуальныйsini tanlayman mana ko'rib turibsizlar o'zgarish bo'ldi yaqqol tasvirda mana endi реалистичныйga o'tamiz mana реалистичный bir martadan bularni mashq qilib har birini ko'rib o'rganib chiqish kerak bo'ladi Xo'p, endi biz buni 6 ta ko'rinishini ko'rib chiqamiz buning uchun Vitsver сверху tanlayman mana tanladim ustdan ko'rinishi muntazam beshburchak Yaro yani xatto ochib вид снизу ostidan ko'rinishini uh tanlayman mana ostidan ko'rinishi chapdan ko'rinishi o'ngdan ko'rinishi bosh ko'rinish vana orqa tomondan ko'rinishlari endi buni biz ustidan ko'rinish qilib belgilabolamiz avval undan so'ng ochib to'rt xil holatda izometriyasini ko'ramiz yugo запад izoметriya tanlayman terli, mana shundaq vaziyatda bo'lyapti mana ko'rib turibsizlar manb qanday vaziyatda turibdi piktagramma yugo восток tanladim mana o'zgarish bo'ldi mana pitagramma bunday holatga keldi severo vostok mana sever воstok aynan shunday holatda tasvirlanadi va odatda siz bilan biza chizib yurgan izometrik tasvir mana shunday holatda seвеrо запад mana shunday vaziyat keldi mana ko'rinishlar shulardan iborat demak oltita ko'rinish va to'rtta izometrik vaziyatlarini yani bizga tasvirlab beradi endi jismni hozir mana vizual kuzatib turib turibmiz mana endi buni harakatlantirishimiz kerak uning uchun biz vid asboblar ya'ni bo'limini ochib ro'yxatini mana ochdik ro'yxatdan navigatsiya bo'limi ochildi mana navigatsiyada mana ko'rib turibsizlarki mana shu yerda orbita uch xil holatda harakatlantirish mumkin mana orbitani belgiladim yukladim buyruqni mana kursorga e'tibor beringlar obyektga yaqinroq qo'yib turib sekin harakat qiltirib tepadan tagidan o'ng tomondan chap tomondan sichqonchani chap tugmasini bosib turgan holatda harakatlantirishga erishamiz eskey tugmani bosaman bosdim eskey tugmani endi bu yerdan ro'yxatini ochib свободный orbig o'taman من سوابق نه میاد ده من شوند من شو جای ده دیمه بذار حرکت لاترشیم از ممکن کم بود من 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 ده وضعیت ده شو وقت رو افتاد من تگ دخم خودش رو وضعیت بیاره وان تمام ده من چپ تمام دخم اسکیپ تو کمان باشم من endi bu yerdan biz hozir neпреrывна orbitaga o'tamiz uzluksiz orbita fazoda obyektni harakatlantirib qo'yib chap tugmani bosib turib sekin qo'yib yuboramiz mana bu fazoda harakatlanib turadi obyekt mana hurmatli talabalar demak birinchi mavzuyimiz shu bilan tugadi